Texnomart. Yaxshilikka buyursin. Hammasi mana shu tasodifiy rasmdan boshlandi. Voy, qachon bunaqa molday semirib ketishga ulgurdim. O'zbekiston aholisi ko'proq nima sababli vafot etishi aniqlandi. Eng qizig'i, bu hech qanday kasallik emas, balki oddiy semizlik ekan. Bunaqa davom etishi mumkin emas edi. Bo'ldi. Biz hammasini o'zgartirishga qaror qildik. Semizlik. Eng e'tibordan chetda qolgan o'lim faktori. O'zbekistonda nechta odam semizlikdan o'ladi deb o'ylaysiz? Rasman 0 ta. Rostdan ham deb qachon eshitgansiz, kimdir semirib o'lib qopti deganda yo'q. Semirish bu katalizator. Istalgan kasallikni 5-10 barobar tezlashtirib yuborishi mumkin. 2022-yilda O'zbekistonda umumiy hisobda 172100 kishi vafot etgan. O'lim sabablari quyidagicha taqsimlanadi. E'tibor bering. 55.5% kishi qon aylanish tizimi kasalliklaridan va 4.1% kishi ovqat hazm qilish a'zolari kasalliklari sabab olamdan o'tgan. Bular bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri semirish bilan bog'liq. Tushunishingiz uchun, har 1 kilogram ortiqcha vazn, ya'ni yog' qatlami taxminan 3 kilometr kapillarli, ya'ni qon tomirlarini shakllantiradi. Endi o'zingiz o'yling. 10 kg ortiqcha vazn 30 km, 20 kg 60 km ortiqcha qon tomirlari. Yuragi tushadigan nagruzkani hisoblayvering. Nafas olish a'zolar kasalliklarini ham bu ro'yxatga qo'shishimiz mumkin. Axir bir eslang, koronavirus pandemiyasi davrida xavf guruhiga kim kirardi? Qariyalar va ortiqcha vaznli insonlar. Undan tashqari, bu sizni hayratga solishi mumkin, lekin semizlik 13 xil turdagi rak kasalliklarini ham chaqirishi mumkin va bularning hammasi rasman tasdiqlangan ma'lumotlar. O'zi bu ko'rsatuvda ishlatiladigan hamma ma'lumot manbalarini video ostidagi havolada qoldiraman. Bemalol o'zingiz o'tib tanishib chiqishingiz mumkin. Men aytmoqchi bo'layotgan narsa, ko'zimizni kattaroq ochaylik. O'zbekistonda har yili sodir bo'layotgan o'limlarning 70% dan ortig'i u yoki bu ko'rinishda semizlik bilan bog'liq. Ya'ni soddaroq qilib aytadigan bo'lsa, semizlik o'ldiradi. Bu mavzuga qiziqishimga shaxsan o'zimda bo'lgan holat sabab bo'ldi. Rostdan ham hammasi 1 yil oldin olingan mana shu tasodifiy rasmdan boshlandi. Bu rasmni ko'rib juda ham qo'rqib ketdim. Taroziga chiqqanimda 1.66 bo'yimga deyarli 90 kilo vazn yiqib qo'yganimni bilib, nimadir qilishni boshlamasam bo'lmasligini tushunib yetdim. Tushunib yetdik desam ham bo'ladi. Chunki jamoadagi bolalarda ham xuddi shu muammo bor edi. Bo'ldi. Biz hayot tarzimizni o'zgartirishga qaror qildik. Dieta, yugurish, sport, uy sharoitida shug'ullanish, xullas bir yil ichida qilmagan narsamiz qolmadi. Xo'sh, mana shu vaqt mobaynida biz nimalarni tushunib yetdik? Nahotki sog'lom hayot tarzi uchun dunyodagi hamma mazali narsalardan voz kechib, umrbod dieta qilish kerak. Yoki boshqa yo'li ham bormi? Bugun ko'rsatuvimizda tomosha qiling. Iltimos, videoga like bosish sizdan chiqmasin, chunki aynan shu orqali mana shu muhim mavzuni ko'proq odam ko'rishiga yordam bergan bo'lasiz. Rahmat. Yutqizdim. Hammasini yutqizdim. Qanaqasiga? Axir sen yutqizmas edin-ku? Men ham shunaqa deb o'ylagan. Yutishimga ishonchim komil edi. Eng arzonlari menda edi. Ammo qanaqa narx tashashimdan qat'iy nazar, u o'shandan ham arzon narxlarni tashadi. Tushunmasammi, men unga bozordagi eng arzon narxlarni topib kelsam, u bundan ham arzon narx ko'rsatdi. Ya'ni yetmaganiga, kimda eng arzon bo'lsa, men undan ham tushib beraman dedi. Voy voy. Kim ekan o'sha ovoz? Kimsan? Texnomart? Barcha texnikalarni Texnomart do'konlarida xarid qiling. Agar boshqa shu toifadagi do'konlarda arzonroq narx ko'rsangiz, biz sizga undan ham arzon qilib beramiz. Kafolatlangan arzon narxlar faqat Texnomartda. Texnomart, yaxshilikka buyursin.
Bu normal vazndagi inson 1.68 bo'yiga 65 kilogram. Lekin O'zbekistonda uni qiltiriq, chop yoki xashe deb chaqirishgan bo'lardi. Chunki bizning mentalitetimizda bunaqa qozg'on bo'lish bu obro' emas. Bizda bolalar yoshligidan baquvvat yeb, nollarni tiqib-tiqib katta bo'lish kerak. Bu bo'lsa 1 yil oldingi men. 1.65 bo'yiga 89 kilogram, ya'ni 20 kilodan ko'proq ortiqcha vazn. 20 kilogram. Tushunyapsizmi? Bu taxminan normal vazndagi inson umri bo'yi qorniga kulerdagi suvi boylab yurishdek ekan. Bu ahvolimni men o'zimni juda ham yomon his qilib, o'zimga bo'lgan ishonchim tushib, sog'lomda muammolar paydo bo'layotganini sezgan bo'lsam ham, o'rta arifmetik o'zbekistonlik erkak timsoliga qolib temos tushardim. Xo'sh, nimaga bizda norma bu norma emas? Norma emas, bu norma. Shunchaki ko'chaga chiqib atrofga qarang. Qorin, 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 qorin. Nimaga? Nimaga hamma yoqda qorin boylar? Bu O'zbekistonda berilishi mumkin bo'lgan eng o'rinsiz savol. Bu savolga javob topish uchun shunchaki hayot tarzimiz, ovqatlarimiz, urf-odat va an'analarimizga nazar solsak bo'ldi. Somsa, norin, xonim, qozon kabob, osh, shashli, ovqatlarimiz o'zi yog'li-yog'li, super kaloriyali bo'lgani yetmagandek, ularni hammasini yana non bilan yeymiz. Somsani ham, gummani ham, pirojkani ham, kerak bo'lsa nonni o'zini ham non bilan yeydigan tanishmanimcha hammada bo'lsa kerak. To'y, maraka, xullas uyimizdagi hech qanaqa mehmondorchilik va tadbir oshsiz o'tmaydi. Osh o'zi bo'lganda ham mayli, butun boshli uch mahal ovqatni bitta o'tirishda yeb tugatamiz. Oddigini Xudoyda nima berilishini bir eslaylik. Ovqat kelishidan oldin mehmonlar dasturxondagi noz ne'matlar, chaqchuqlar, qazi kalbasa va gazli shirin suvlarni ermay qilib o'tirishadi. Keyin bo'lsa bir ovora somsa tarqatishadi. Somsani yeb bo'lganimizdan keyin albatta suyuq ovqat, sho'rva yoki chuchvara. Ana endi bo'lsa oshchi paqqos tushursagan bo'ladi. Ba'zi joylarda oshdan keyin yana bitta go'shtli taom tortiladi. Shashli yoki tovuq. Mehmondorchilik albatta desert bilan tugash kerak va yilgan hamma narsalarni hazm qilish uchun oxirida mevalar ham kesib kelinadi. Rostdan ham hayot tarzimizga bir nazar solaylik. Ertalab nahorga osh, abedga yana qanaqadir yog'li ovqat bilan gazirovka, orada yana bir nimalar yeb olamiz. Kechqurun ulfatlar bilan choyxona va bularning hammasi kam harakatli bilan kombinatsiyada. Borgan sari erinchoq bo'lib ketayotganimizni siz ham sezmasmi? Hamma narsani iloji boricha yurmasdan, o'rnimizdan turmasdan, mashinamizdan tushmasdan hal qilishga harakat qilamiz. Oqibatda nima? 25 yoshda chiqqan qorin. Tushunyapsizmi? Shunaqa darajaga keldiki, 25 yoshda qorin chiqishi bu normaga aylandi. Noto'g'ri ovqatlanish bizani qon-qonimizga singib ketgandek go'yo. Men semizman, deyishim shart emas, ko'rib turibsizlar. Oxirgi paytda men bilaman, fast food, cola, fanta, shu gazirovkalar, hammasini shirinli mana shu narsalarni juda ko'p yedimda. Ya'ni me'yorda yemadim. Hozir bu semizlik haqida ko'rsatuv, shunga xotirjam qo'yib o'tirsam bo'ladi, to'g'ri? Bo'ladi. Doim mana qilib o'tirishga odatlanganmiz, rostdan ham. Semizlikni hamma og'rig'ini boshimdan kechirganman desam bo'ladi. Salom, bu men va mana qornim. Biz har doim birgamiz, taxminan 3 yil bo'ldi. Qayerga borsa ham birga boramiz, ishga, uyga. Kechasi ham birgamiz. Hammasi shu fast food, baquvvat ovqatlanish va albatta mana ikkinchi do'stim gazirovkadan. Kiyim tanlashga borganda faqat oversize narsa qaraymanda. Chunki oddiy narsa oladigan bo'lsam, qornim bilinib qoladi. Mamutdi skladkalarim qavat-qavat bo'lib ketganlar va shundan mashtdan bilinib qoladi, chiqib qoladi. Masalan, mana klassik narsalar kiyolmayman. To'yimda kiygan, 1 yil oldin to'yimda kiygan rubashkam, ko'ynagim, oq ko'ynagim hozir o'zimga to'g'ri kelmayapti-da. 1 yilda shunaqa darajada semirganman. Shunaqa narsaki, mana oq futbolka semizligini shuni ochib ko'rsatib turadi. Qora kiyishga odatlanib qoldim keyin oxirgi paytda. Bu kayfiyatingizga ham ta'sir qiladi. Oversize olasiz, sal kengroq turadi menga, sal bilinmay turadi. Shu kiyimga qarab yana semirib ketaverasiz. Shu kiyimni yana to'ldirasiz-da bora-bora. Keyin men o'zim o'ylab qoldim, semiz odam kasallikni og'irroq boshidan kechiradi. Ya'ni misol uchun aniq eslayman, men o'sha 2017-yillarda ham og'ruq bola edim-da. Og'ruqini akamni to'yi paytida ham juda kichkina nimjongina bola edim, Baxtishotda kelardim-da. O'sha paytdagi boshimdan o'tkazgan misol shamollash yoki griplarni eslasam ham bunaqa og'ir bo'lmagan-da. Hozir agar yo'tal bo'lsa ham juda og'ir. Qanaqadir yo'talim ham og'ir bo'ladi-da. Men egilishga yo'l qo'ymaydi qornim.
qilib, egilganimni so'rishim. Bir narsa tushib ketsa, tamom deydi. Bir narsa, kim ham kompyuter ishlarida ishlaymiz, bir narsa orqaga naushnikga yoki kabelga, kabelni PK-ga ulash kerak bo'lsa, protsessor egilish, cho'zilish, bir narsalar odamchi bu birinchi o'chirdi. Erinadi odam. Ikkinchi o'chirdi, shu qorin prem xalaqit berib turdi. Stolga qadab turish kerak, nafasni orqaga qaytib borib, вообще prem. Mana shu semizlar hozir meni prem his qilyapti-da. Men to'g'risman, yaqinda futbolga bordim. 15 minut yugurib xarsillab qoldim-da. Bizani ishimiz o'tiradigan ishda asosan. Biz yurmaymiz ko'p, kompyuterda o'tiramiz kuni bo'yi. Bunaqa ishda bilinmasligi mumkin-da, agar odam sport bilan shug'ullanib turmasa, doimiy bilinmasligi mumkin. U ahvol yomonlashib boryotgani. Lekin men orada men bitta futbolga borib, o'sha bilib oldim ahvolim qanaqa darajada og'irlashib qolganini-da. Mazali ovqat yeymiz, mazza qilamiz o'zimizcha. Va anu ofsayddan urilgan golga o'xshaydi. Mazza qilasiz-ku, foydasi yo'q. Bir tiyin. Seriozni aytadigan bo'lsam, yomon, juda yomon. Ya'ni oyog'ingizda ham og'riqlar bo'ladi ko'p yursangiz, ko'p harakat qilsangiz. Yugurganimda men ham nafasim ichimga tushib ketadi. Qanaqadir nafas ola olmayman. Shu darajada tanam qizib, yonib ketadiki, misol uchun ba'zida uyga peshkom ketaman, ozish uchun harakat deyman-da o'zimcha, peshkom ketaman. Uyga borganimda shunaqa terlab pishib ketamanki, hozir peshkom yurganim o'ziga, yugurmayapman o'tda-da. Shuni o'ziga tanam shunaqa qizib ketadiki, xuddi men suzimni tuxumchaqsa pishib qoladigan deydi. Qizib yonib ketasiz. O'z o'zbekchiligimiz ano semirishga moyilligi bor deydi. Masalan, yoshligimizdan ichadi bizda. Ko'proq non ye, qorning to'yadi deyshardi. Nima ovqatingiz ham nonni ko'proq qo'shib ye, qorning to'yadi deyshardi. Bilmaymiz yosh bolaga qanaqa zararligi. Xullas, men semizman va bugundan hayot tarzimni butunlay o'zgartirishga qaror qildim. Bir yil oldin jamoamiz bilan shu narsani tushunib yetganimizdan keyin hammasini o'zgartirishga qaror qildik. Biz diyeta va sport boshlashga qaror qildik, lekin bu narsani eksperiment ko'rinishida qilib, qaysi uslub eng samaradorligini aniqlash uchun uchalamiz uch xil narsani tanladik. Misol uchun Bek diyeta qiladi va zalga chiqib trener bilan shug'ullanadi, Abdullajon diyeta qiladi va uy sharoitida shug'ullanadi, chunki hammani ham zalga chiqishga sharoiti yo'q. Biz bu metodda qanchalik yordam berishini tekshirmoqchi bo'ldik va men bo'lsa diyeta qilaman va har kuni ertalab yugurishga chiqaman. Xo'sh, ko'ramiz, kim uslubi eng ko'p vazn yo'qotishga yordam beradi. Lekin stop, diyeta qanaqa qilinadi o'zi? Uni boshlashdan oldin nimalarga e'tibor berish kerak? Menyuni kim bizaga tuzib beradi? Uni ichida qanaqa ovqatlar bo'ladi? Uni narxi necha pul bo'ladi? Xullas, savollar juda ham ko'p edi va biz mana shu savollarga javob topishga yordam beradigan mutaxassis qidira boshladik. Boshida juda ham qiynaldik, chunki internetda soxta dietolog va oson ozishni va'da qiladigan qo'shtirnoy ichidagi mutaxassislar juda ham ko'p ekan. Aslida ularning aksariyati ozish bo'yicha 1 tiyinga qimmat kursda sotishdan nariga o'ta olmaydigan influtbozlar. Shuning uchun siz ham ehtiyot bo'ling. Lekin 2 hafta davom etgan izlanishlarimiz besamar ketmadi. Biz nihoyat o'z ishini ustasini topdik. Tanishim, bu Good Food sog'lom ovqatlanish servisi asoschisi, endokrinologiya va dietologiyani praktika qiladigan Iskandar To'xtayev. Bilaman, ko'rinishlardan ular hayotlarida faqat kachka bilan shug'ullangandek tuyulishlari mumkin, lekin ular bu sohada qanaqa chuqur bilim va tajribaga egaliklarini ko'rib, haqiqatan hayron qoldik. Iskandar aka bilan bir necha soat davom etgan konsultatsiyada ishni nimadan boshlash kerakligi, qanaqa turdagi dietani qilish, sport bilan qanaqa shug'ullanish, xullas, hamma o'zimizni qiziqtirgan savollarga javob topdik. Do'stlar, tonggi soat 7 biz bolalar bilan hozir diagnostika markaziga kelganmiz analiz topshirishga. Nimaga? Chunki dieta boshlashdan oldin moddalar almashinuvi bizani organizmda metabolizm qanaqa ishlayotganini bilishimiz kerak ekan. Uni bilmasdan turib dieta boshlash noto'g'ri ekan, chunki agar moddalar almashinuvi bizda yaxshi bo'lmasa, bir yil harakat qilsak ham ozishimiz juda ham qiyin bo'lar ekan. O'shanga bugun 7-8 ta analiz yozib berishgan, hammasini topshiramiz. O'shani javoblariga qarab turib, keyin dietani boshlaymiz. Men qo'rqib ketyapman. Deja vu, I just been in this place before.
ishni analiz topshirishdan boshladik. O'z Iskandar aka miyamizga bitta narsani yaxshilab quyib qo'ydilar. Istalgan odam, hattoki o'zini sog'lom his qilsa ham, bir yilda bir yoki ikki marta albatta analiz topshirib turish kerak. Qon qanaqa ahvolda, gormonal fon normadami, insulin rezistentlik bormi, yo'qmi? Bu ko'rsatkichlarning hammasi juda ham muhim va har doim nazoratda bo'lish kerak. Shifoxonalarga borish, qanaqadir analizlarni topshirish to'g'risi menga bu narsalar yoshligimdan yoqmagan va tabiiyki katta bo'lgandan keyin ham bu narsalardan ancha payt qochib yurganman. Lekin bu narsalar men o'ylaganchalik qiyin emas ekan. Shunchaki yarim soat vaqtingizni ajratasiz, yaxshiroq klinikaga borasiz, bittagina qon topshirish orqali sog'lig'ingiz haqida juda ham ko'p foydali ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun menga o'xshab cho'zib yurmang. Iltimos. Birinchi analiz natijalarimiz shuni ko'rsatdiki, gormonal fon hammamizda buzilgan. Ayniqsa, testosteron, ya'ni erkaklik eng kerak bo'lgan gormon miqdori bizda sezilarli darajada tushib ketgan. Semirish erkaklardagi testosteron gormonini tushib ketishiga asosiy sababchilardan. Men bu ma'lumotni eshitib hayron qoldim, lekin aynan testosteron semirish bilan teskari proporsional ekan. Ya'ni qancha semirib qornimiz chiqqan sari testosteron miqdori shunchalik tushadi. Va aksincha qanchalik formaga kirib ozganimiz sari testosteron ko'tariladi. Tushunmagan odam so'rashi mumkin. Testosteron o'zi nimaga kerak? Testosteron bu eng asosiy erkaklik gormoni. Jinsiy hayot, farzandli bo'lish, o'zini energiyaga to'la va tetik his qilish, ishda va oilada maqsadlarni qo'yib ularga intilish aynan uni miqdoriga bog'liq. Testosteron yetishmayotgan erkaklarda hayotga qiziqishi so'nishi boshlaydi, tez charchab qoladi, har doim qatkadir yotib olgisi, dam olgisi kelaveradi, stressga moyil bo'lib qoladi va depressiyaga tushib qolishi mumkin. Semirib ketganimiz sababli mana shu gormon miqdori bizda sezilarli darajada tushib ketgan. Shu sababli Iskandar aka bizga dieta bilan birga davolanish kursini ham yozib berdilar. Dieta sport va davolanishimizdan oldingi boshlang'ich nuqtadagi ko'rsatkichlarimiz quyidagicha. Bek Mirza 114 kg, testosteron 3.62. Abdullajon 96.4 kg, testosteron 5.83 va men 89.3 kg, testosteron 2.5. Ha, ko'rib turganingizdek, menda ahvol ancha og'irroq bo'lgan. Ana endi dieta haqida. Sog'lom ovqatlarning hammasini biz Good Food'dan buyurtma qildik. Uf, yana reklama boshlandimi? Deyishga shoshilmang. Chunki Good Food'da biz o'zimizga yoqqani va haqiqatdan ham ozishimizga yordam bergani uchun sizlarga tavsiya qilamiz. Shuning uchun buni reklama emas, balki shaxsiy tavsiya sifatida qabul qilishingizni so'ragan bo'lardim. Xullas, sog'lom ovqatlarning hammasini Good Food'dan buyurtma qildik. Nimaga aynan Good Food? Chunki birinchidan, uni asoschisi Iskandar aka To'xtayev o'z ishlarini juda ham puxta biladilar. Ular bizga sport bo'yicha ham, dieta bo'yicha ham va hattoki tibbiyot bo'yicha ham har doim yordam berib, qo'llab-quvvatladilar. Ikkinchidan, uglevod, yog' va oqsillar to'g'ri taqsimlangan menyu, ya'ni kunning birinchi yarmida yog' va uglevodlarga boy taomlar va ikkinchi yarmida, ya'ni kechki ovqat paytida oqsilga boy taomlar. Uchinchidan, menyudagi taomlar juda ham kam takrorlanishi, ya'ni bugun tushlikka yegan ovqatingiz shu bilan 2 yoki 3 haftadan keyin takrorlanishi mumkin. Dieta vaqtida bo'lsa, uni buzib qo'ymaslik uchun taomlar xilma-xilligi juda ham muhim. 4-chidan, yoqimli narxlar. Bozordagi boshqa sog'lom ovqat yetkazib berish servislariga solishtirganda, Good Food'dagi narxlar anchagina hamyonbop. Kunlik ratsioningiz 70 mingdan 180 minggacha bo'lishi mumkin. Bu albatta necha mahal ovqat yeyishingiz va ularni kaloriyasiga bog'liq. Va 5-chidan, albatta PP desertlar, ya'ni shakar qo'shilmagan sog'lom shirinliklar. Good Food tulani haqiqatan juda ham mazali tayyorlashadi. Biz jamoamiz bilan 5 mahal 1500 kaloriyali ratsionga o'tdik. Bunda nonushta, tushlik va kechki ovqatdan tashqari 2 mahal perikus bor. Perikusda qanaqadir salat, sup yoki shirinlik bo'lishi mumkin. Vaznimizni nazorat qilib turish uchun bo'lsa, biz oddiy taroz emas, balki aqlli tarozdan foydalandik. Bu nima degan savol tug'ilishi mumkin sizlarda. Aqlli tarozi bu telefoningizga ulanadigan maxsus tarozi, ya'ni siz tarozni sotganingizdan keyin maxsus ilovani yuklab olasiz va Bluetooth orqali tarozga ulaysiz. Va tarozga chiqqaningizdan keyin u nafaqat sizni vazningizni, balki tanangizda qancha necha kilogram yog' bor, qancha suv bor, qancha muskul bor, ya'ni juda ham ko'plab foydali narsalarni sizga ko'rsatib turadi. Shuning uchun bu gadjetni ham sizga tavsiya qilaman. Men Jamshidxon Ziyoxonov sog'lom turmush tarziga o'tib, dietaga amal qilib, nafsimga qarshi chiqqan holda irodam bilan birga qolishga, turli uglevod va yog'li taomlar iste'mol qilmay, tutayotgan dietamga xiyonat qilmaslikka va'da beraman. Yo'limdan chiqqan har qanday fast food va energetik ichimliklarga chap berib, oliy maqsadim yo'lida adashmaslikka qasam yod qilaman. Yashasin sog'lom ovqat! Yashasin sog'lom ovqat! Yashasin sog'lom ovqat!
Mene düşmanım ozuman ozumal deydigan Nima qilasan shoshma dam olib qol deydigan Ertaga vaqtli turasan ertaga ulgurasan Ertaga hammasi zo'r deb men al deydigan Mene düşmanım ozuman ozumal deydigan Sabab top beradigan boshqalar aybdor deydigan Ayblarimni ko'rsatmay boshqalarni yomonlaydigan Mene düşmanım ozumne ichimda ega Shunchalik sportdan chiqib ketganimizdan birinchi kuni zalda Bekki sahra tushib, hushidan ketib qoldi va unga tez banan yedirib o'ziga keltirib olishdi. Boshim aylanibdi, ko'zlarim oldi qorong'ilashib ketyapti-da. Nimagadir menda suyandim, nimaligini bilmayman. Taraq turib qo'yib ketdi-da. Ya, значит, o'tiradigan narsa emas deganda. Bular bittasini topdim-da, o'tirdim. Ko'zlarim qorong'i, bir mahal ko'zim yundi. O'tsam tepamda to'rt kishi turibdi. Iskandar aka oyog'imni massaj qilyaptilar. Qo'limga banan berishyapti. Ye, ye, tishla deyishyapti. Nima bo'lganini bilmayman deb yo'q. Men bo'lsa birinchi kuni oyog'im og'riganidan bor yo'g'i 1.5 km yugura oldim. Birinchi, ikkinchi kunlari umuman yugura olmadim. O'zimcha sportivniy kiyimlarni, krossovkalarni kiyib chiqib olganman. Bilmadim, qancha yugurdim. 1 km yugurdimmi, yugurmadimmi? Shunaqa darajada og'riyapti, yugura olmayapman. Shunchaki yugura olmayapman. Men o'yladim-da, voy, shunchalik o'zimni oldirib qo'ydimmi deb o'ylayapman-da. Ya'ni shunchalik kam harakat qilganimdan ozgina yugurganimga oyog'im og'riydigan bo'lib qolgan. Abdullajon uyda shug'ullangan bo'lsa ham, mazasi qochib qoldi. O'rtoqla birinchi mashg'ulotdan keyin o'zimni juda yomon his qilyapman. O'zi chunki boshim og'rib uyg'onadim. Ko'zimni davlayna chiqib qilishim kerak bo'lgani uchun bajardim. Lekin ahvolim yaxshi emas. Shu darajada sportdan uzoqlashib ketgan ekanmiz. Tushunasizmi? Har safar yolg'iz qolganda aybdor men emas kimdir? Aybdor odamni topsam bas ko'nglimga taskin bu. Dunyoga ishonmasman, pessimist bo'laman ertasi kundan. Go'ki hamma yomon u yaxshiroq odam yo'qdek mendan. Seni aldashim mumkin chunki men qiynalganman chunki foydalanishim mumkin agar bo'lsa xolimni tushungan. Eng yomon odam bo'lsam ham haqqim bordek xuddi ichimda negativ to'lib yurdim muzoq muddat erinchoqlik ko'ldirishim mumkin kavitdan battar negativ ko'ngilni cho'ktiradi birinchi navbatda bechora deb o'ylasang o'zingni ehtiyot bo'l haqiqatdan bechora bo'lib qolmagin albatta Mene düşmanım ozuman ozumal deydigan Nima qilasan shoshma dam olib qol deydigan Ertaga vaqtli turasan ertaga ulgurasan Ertaga hammasi zo'r deb men al deydigan Mene düşmanım ozuman ozumal deydigan Sabab top beradigan boshqalar aybdor deydigan Ayblarimni ko'rsatmay boshqalarni yomonlaydigan Mene düşmanım ozumni ichimda yegan Tinchlikmi? Ha,
Ha, dieta oson bo'lmadi. O'zim mana fikrimcha dietani faqatgina irodasi kuchli odamlagina qila oladi. Chunki tasavvur qiling, atrofingizda shuncha mazali ovqatlar, noz ne'matlar, lekin siz faqatgina belgilangan ovqatni belgilangan vaqtda yeyishingiz mumkin. Eng qiyini ne deymi? Bitta o'zingiz, atrofda hech kim yo'q. Mazali ovqat turibdi shundoqqina oldingizda. Yesangiz ham hech kim ko'rmaydi, bilmaydi. Lekin o'sha paytda o'zingizni mustahkam ushlab o'sha narsani yemasangiz, mana shu haqiqiy sinov. Mana shu yerda inson irodasi qanchalik kuchliligini bilsa bo'ladi. Dieta paytidagi yana bitta qiyinchilik bu to'y va ma'rakalar. Ya'ni yaqin do'stingiz yoki qarindoshingizda to'y bo'lsa, siz dietadamisiz, boshqadamisiz, farqi yo'q, baribir borishingiz kerak. Mana shunaqa vaziyatlar dieta paytida menda yetarlicha bo'ldi. Bir marta 5 mahal ovqatimni ko'tarib, tandir go'shtlarni koni Shahrisabzga bordim. Mana hozir Qashqadaryoda to'ydaman. Mana tasavvur qilishingiz uchun o'zim bilan ovqatlarimni sumkasini olib oldim. Dietada to'yga borish mashaqqatlari degan serial ovorsa ham bo'ladi aslida. Shunaqa hayot oson emas. Atrofimizdagi hamma narsa dieta qilishga qarshi deb go'yo. Ana shu bo'ldi. Bugun menda bayram. To'yligini bilish shekil. Kuritsa na grille, tovus ham bor. Va 2 marta Toshkentdagi to'ylarda qatnashdim. Dieta paytida eng qiyini shunaqa to'ylar. Mana mazza qatmalar. Somsa yeyishyapti, mana osh yeyishadi hozir. Va eng asosiysi dietani buzmadim. 4-chi hafta hammamizda kaloriyali yog'li ovqatlar va shakarli ichimliklarga bo'lgan lomka yanada kuchayishni boshladi. Lekin biz bir amallab chidadik. Mashg'ulotlarda ham ancha yaxshi natijalar ko'rsatishni boshladik. Men borgan sari uzoq masofalarga yugurishni o'rgandim. Abdullajon bilan Bekmirzay ham mashg'ulotlarda ancha chiniqib borishdi. Shu tempda 44 kun davom etdi. 44 kun dieta, sport va davolanish. Ana endi bo'lsa eng qiziqarlisi natijalar. 44 kun ichida sochimni kalga oldirganimdan tashqari 12.7 kg vazn yo'qotdim, ya'ni 89.3 kg'dan 76.7 ga tushdim. Testosteronim bo'lsa, diqqat qiling, 2.5 dan 8.33 ga ko'tarildi. Bu menimcha juda ham yaxshi natija. Abdullajon 96.6 kilodan 81.9 ga tushdi, ya'ni -14.7 kg, testosteron 5.83 dan 10.6 ga ko'tarildi. Bekmirza bo'lsa 111.4 kilodan 98.8 ga tushdi, ya'ni -12.6 kg. Testosteron bo'lsa 3.62 dan naq 11 ga ko'tarildi. Natijalar haqiqatan juda ham yaxshi. To'g'ri, biz o'zimiz xohlagan vaznga tusha olmadik. Qornimizni ham to'liq yo'qotishga ulgurmagandik, lekin 44 kun uchun haqiqatan yomon natija bo'lmadi. Sizlarda albatta savol tug'ilishi mumkin. Nimaga aynan 44 kun? Keyin nima bo'ldi? Aslida biz bu eksperimentda 90 kun qilmoqchi edik, ya'ni maqsad 90 kun dieta va hammamiz turli xil mashg'ulotlar bilan shug'ullanib, oxirida kimda yaxshiroq natija bo'lishini sizlarga ko'rsatish edi. Lekin keyin bizda safarlar boshlandi. Avvaliga Saudiya Arabistoniga, keyin bo'lsa Amerika Qo'shma Shtatlariga. Va taxmin qilganingizdek, dieta ham, sport ham tegiga oldi. Ko'pchilik savol berishi mumkin, nimaga fast food yozsizlar deb? Chunki Saudiyada boshqa narsani topishi o'zi iloji yo'q. O'z topganimizga shukr qilib yuribmiz. Misol uchun Saudiya Arabistonida umuman ovqat tanlaydigan vaziyat emas edi. Ularning milliy taomlariga bizani og'zimiz o'rganmadi. Guruchni ham mazasi qanaqadir boshqacharoq, hindlarnikiga o'xshab ketadi. Xullas, bunaqa vaziyatda nima yeyiladi? Albatta, fast food. Saudiyadan kelib endi dieta va sportni boshlayotganimizda yana 2 oyga Amerikaga. Amerikaning hamma shtatlarida ham halol ovqatlarni topish oson emas. To'g'ri, katta-katta shtatlarda New York, Philadelphia, Kaliforniyada o'zbek oshxonalari yetarlicha, lekin o'zbek taomlari parhez taomlar emas-ku. Osh, tandir go'sht, somsa. Albatta, bunaqa vaziyatda dieta ham, rejim ham, xullas hammasi buziladi.
To'g'ri, Abdullajon bilan Bekmirza Amerikaga borishmadi va men ularga dietaga rioya qilishlarini tayinlab ketgandim, lekin o'zim bo'lmaganim uchun bolla yechilib ketdi. Ha, bo'ldi, bro, dietaga seriozlik qaraymiz, shunga kelishganmiz, voy. Bexavotir, bro, chotki hammasi. Amerikadan kelganimizdan keyin ham bir necha marta dietani qaytadan boshlashga harakat qildik. Lekin necha marta harakat qilgan bo'lsak ham, baribir ozgina vaqt o'tar o'tmas ratsion buzilardi. O'lsin, nafs o'lsin. Bir osh yegimiz kelib qoladi, bir norin, bir somsa, bir kechqurungacha bugun qolib montaj qildik, bugun mojnada bir fast food zakaz qilamiz. Xullas, oldindagi temir disiplina ham, motivatsiya ham yo'qolib qolgandi. Albatta, rejim bo'lmagandan keyin oradan 6 oy o'tib, yo'qotgan vaznimizning yarmini yana qaytib yig'ib oldik. Hozirgi ko'rsatkichlarimiz quyidagicha. Mana shu joyga kelganda men bitta narsani tushunib yetdim. Sog'lom turmush tarzida to'g'ri ovqatlanish o'rni sportga nisbatan ko'proq ekan. Misol uchun sport bilan muntazam shug'ullansangiz, lekin xohlagan narsangizni yeb yursangiz, siz katta ehtimol bilan baribir ozmaysiz. Chunki kirayotgan kaloriyalarning hisob-kitobi yo'q va siz o'zingiz bilmagan holda sarflayotgan energiyangizdan ko'ra ko'proq qabul qilib qo'yishingiz mumkin. To'g'ri, sport bilan organizmni ancha tonusda ushlab tursa bo'ladi, lekin mana shu narsani nazorat qilish o'rganmasakamiz, baribir ozolmaymiz. Ya'ni oxir-oqibat hamma yo'llar nafsga borib taqaladi. Boshqa tarafdan, nahotki dieta bu yagona yechim bo'lsa, axir inson umrini oxirgacha baribir dieta qila olmaydi-ku. Bir necha marta ham muvaffaqiyatli, ham muvaffaqiyatsiz dieta qilgan odam sifatida shuni ayta olamanki, dieta haqiqatan irodasi mustahkam insonlar uchun. Chunki dieta uchun tayyorlangan taomlarning kaloriya va porsiyasi kam bo'lganligi sababli siz 5 mahal ovqat yesangiz ham sizdan hech qachon ochlik hissi yo'qolmaydi. Hattoki shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, siz ovqatdan boshqa narsa haqida o'ylamaysiz. Ya'ni ko'pchilik, menga dieta ovqatli yoqmadi, na mazasi bor, na to'yimli deyshadi-yu. Albatta, siz uni oddiy ovqatlar bilan solishtirishingizni o'zi noto'g'ri. Ming afsuski, dunyodagi hamma shirin, mazali, to'yimli taomlarni hammasi kaloriyali va uncha mazali bo'lmagan mahsulotlar bo'lsa, kaloriyasiz. Ano ruslarda aytadi-yu, zakon podlosti deb. Xuddi shunaqa. Ya'ni aynan shu sababli past kaloriyali mahsulotlardan insonning tam retseptorlariga yoqadigan parhez taomlarni tayyorlash juda ham qiyin. O'zingiz tekshirib ko'ring. Biror bir supermarketga kirib, sizga ta'mi yoqadigan mahsulotni kaloriyasiga qarang. Hammasi juda ham kaloriyali bo'ladi. Yoki juda yoqli, yoki super shakarli, yoki mega tuzlangan. Endi ham mazali, ham kaloriyasi nisbatan kam mahsulotni topdim deyishingiz bilan u juda ham qimmat bo'ladi. Ana mashhur falsafa bor-u. Yoshligingizda vaqtingiz ko'p, energiyangiz ko'p, pulingiz kam, katta bo'lganingizda energiyangiz ko'p, pulingiz ko'p, lekin vaqtingiz kam, qarganingizda bo'lsa pulingiz ko'p, vaqtingiz ko'p, lekin energiyangiz kam. Hammasi birdaniga hech qachon bo'lmaydi. Bu ham xuddi shunaqa. Mazali va hamyonbob bo'lsa, kaloriyasi ko'p va zararli bo'ladi, hamyonbob va kaloriyasi kam bo'lsa, bemaza bo'ladi, kaloriyasi kam, ham mazali bo'lsa, qimmat bo'ladi. Menimcha, bu dunyo o'zi shunaqa yaratilgan. Aynan shu sababli ozishga, normal vaznga qaytib sog'lom turmush tarziga o'tmoqchi bo'lgan odamlardan bitta narsani iltimos qilgan bo'lardim. Iltimos, tez va oson yo'llarni qidirmanglar. Chunki bu bizani organizmimizdagi yog'lar, ichki organlarimizni o'rab turgan bu yog' qatlamlari bir kun, bir hafta yoki bir oyda yig'ilmagan. Biz ularni yillar davomida nafsimizni nazorat qila olmasligimiz va noto'g'ri ovqatlanishimiz sabab yig'ib borganmiz. Ba'zilar nosog'lom dieta yoki ochlik orqali tez ozib olishga harakat qilishadi va go'yoki 4-5 kundan keyin vazn yo'qotishayotganini ko'rib, tanlagan uslublari ishlayapti deb xato o'ylashadi. Nega go'yoki deyapman? Chunki yo'qotilayotgan kilogrammlar bo'xchaqanaqa yog' emas, balki organizm uchun kerak bo'lgan suv yoki mushaklar bo'lishi mumkin. Ya'ni ovqat yemaganingiz uchun mushaklar kichrayib, organizm suvsizlangani hisobiga vazn yo'qotilgan. Shuning uchun dietani to'g'ri ozishga yordam beradigan sog'lom turini tanlash kerak. To'g'ri dieta bu bizga disiplinani yo'lga qo'yish va ovqatlanish rejimiga o'rganib olishimizga juda ham yordam beradi. Shuning uchun ma'lum interval bilan dieta qilib turish bu kerak narsa. Bu juda ham foydali. Lekin dieta to'liq yechim bo'la olmaydi, chunki boya aytib o'tganimizdek, inson umrini oxirgacha baribir dieta qilishga toqati yetmaydi. Agar sog'lig'idagi muammolar tufayli bunga majbur bo'lmasa va o'zi faqat dietadan iborat hayot bu qanaqadir hayot emas. Chunki mana shu mazali taomlar, shirin noz ne'matlar bu inson hayotidagi xursandchiliklardan biri. Insonning baxtli onlari shirin taomlar bilan yanada rang-barang bo'ladi. Buni tan olishimiz kerak. Xo'sh, unda nima yechim bo'ladi? Me'yor.
Aynan me'yor bilmaganimiz semirishimizga sabab bo'lgan va endi faqatgina uni o'rganishimizgina bunga yechim bo'la oladi. To'g'ri, bu hozir juda ham sodda eshitilishi, dinozavrlar davridan beri hamma biladigan oddiy haqiqatdek tuyulishi mumkin, lekin ishoning, buni ham o'zini ilmi bor va mana shu ilmni o'rgansangizgina sizda ortiqcha vazn bilan hech qachon muammo bo'lmaydi. Birinchidan, tana massa indeksi nimaligini bilib olishimiz kerak. Bu ko'rsatkich odam vaznini normal yoki yo'ligini bilishga yordam beradi. Agar odam tana massa indeksi 18.5 dan kam bo'lsa, u juda ham ozg'in hisoblanadi. 18.5 bilan 24.9 orasida bo'lsa normal vazn, 25 dan 29.9 gacha bo'lsa ortiqcha vazn, 30 dan 34.9 gacha semizlikni birinchi darajasi, 35 dan 39.9 gacha ikkinchi darajasi va 40 dan yuqori bo'lsa, semizlikni 3-chi darajasi hisoblanadi. Tana massa indeksi qanaqa aniqlanadi? Juda ham oddiy. Shunchaki ayni damdagi vazningizni bo'yingizni kvadratiga bo'lasiz. Misol uchun, meni bo'yim 1.66 metr. 1.66 ning kvadrati, ya'ni o'zini o'ziga ko'paytirilgani 2.75. Hozirgi vesim bo'lsa 81 kilo. 81-ni 2.75 ga bo'lsam, 29.4. Demak, meni hozir ortiqcha vaznim bor va agar yana ozgina semiradigan bo'lsam, semizlikni 1-darajasiga o'tib ketishim mumkin. Lekin bu yerda yana bitta narsani inobatga olishimiz kerak. Doimiy mashg'ulotlar bilan shug'ullanadigan sportchilarda muskul hisobiga, homilador ayollarda bo'lsa, homilani hisobiga tana massa indeksi noto'g'ri chiqishi mumkin. Ya'ni agar siz mushakli inson bo'lsangiz, lekin tana massa indeksingiz 28 chiqqan bo'lsa, balki sizni vazningiz ham normal hisoblanar. Shunchaki mushaklar hisobiga indeksingiz oshib ketgan bo'lishi mumkin. Oddiy misol, illustratsiyada ko'rsatilgan mana bu ikki kishini bo'yi ham, vazni ham va hattoki tana massa indeksi ham bir xil, lekin tana tuzilishidagi farq yer bilan osmondek. Aynan shu sababli tana massa indeksidan tashqari bel va ko'krak aylanasi qanchaligini bilish juda ham muhim. Norma quyidagicha: erkaklarda bel aylanasi 94 cm bo'lishi kerak, ayollarda bo'lsa 80 cm. Ozishda bitta oltin qoida bor. Qanaqa turdagi dietani qilasiz? O'zi dieta qilasizmi, yo'qmi? Mana shu qoidaga rioya qilishingiz kerak. Bu kaloriya defitsiti, ya'ni sarflayotgan kaloriyangiz, ya'ni kun davomida sarflayotgan kaloriyangiz qabul qilayotganingizdan ko'ra ko'proq bo'lish kerak. Qo'pol qilib aytganda, yeyotganingizdan ko'ra ko'proq sarflashingiz kerak. Misol uchun, siz bir kunda 2000 kaloriya iste'mol qilsangiz, 2.5 ming yoqishingiz kerak. O'shanda kunlik 500 kaloriya defitsiti sizda paydo bo'ladi va har kuni mana shu kaloriya defitsitiga rioya qilsangiz, siz sekin asta ozib, o'zingiz xohlagan vaznga tushib olishingiz mumkin. Okay, unda bir kunda sarflayotgan energiyamizni qanaqa hisoblasak bo'ladi? Qarang, ikki xil kaloriya sarfi bor. Boshqarilmaydigan va boshqariladigan. Boshqarilmaydigan bu sizning organizmingiz uchun shunchaki kerak bo'ladigan kaloriya sarfi, ya'ni oshqozoningiz ishlashi, yuragingiz qon haydashi, hujayralarni bo'linishi va hokazo. Ya'ni siz tinch holatingizda o'tirganingizda ham, uxlaganingizda ham ketaveradigan energiya. Mana bu boshqarilmaydigan energiya sarfi. A boshqariladigan bo'lsa, bu aqliy mehnat va jismoniy harakatimiz orqali sarflaydigan energiyamiz, ya'ni sodda qilib aytadigan bo'lsak, hayot tarzimizga bog'liq bo'lgan energiya sarfi. Misol uchun, men ertalabdan kechgacha ofisda o'tirib aqliy mehnat qilsam, kamroq energiya sarflayman. Lekin mani ishim doimiy harakat bilan bog'liq bo'lsa, ko'proq. Lekin jismoniy mashg'ulot qilsam, undan ham ko'proq energiya sarflashim mumkin. Ana begavoy daroshkada yugurganingizda qancha kaloriya yo'qotganingizni ko'rsatadi-yu, ana o'sha boshqariladigan energiya sarfi. Xo'sh, bir kunda umumiy qancha energiya sarflayotganingizni qattan bilsangiz bo'ladi. Buning uchun maxsus formula bor. Erkaklar uchun alohida va ayollar uchun alohida. Men hozir o'zimnikini misolda ko'rsatib sizga tushuntirib beraman. 10 ko'paytirilgan m. M bu massa, kilogrammda yoziladi. 81 kilo. 6.25 ko'paytirilgan b. B bu bo'y, santimetrda yoziladi. 1.66 santimetr va 5 ko'paytirilgan yosh, 27 yosh. Qo'shuv 5. Ani endi hisoblaymiz. 810 qo'shuv 1037.5 ayro 135 plus 5. Ani endi mash hisob kitoblardan 1717.5 chiqadi. 1717.5 bu mana boshqarilmaydigan energiya sarfim, ya'ni hech nima qilmasam ham bir kunda shuncha energiya sarflaydi organizmim. Lekin ko'rsatuvni boshida analizlar haqida bekorga aytmadim, chunki bu insondagi metabolizm jarayoni buzilmagandagi ko'rsatkich. Agar sizda metabolizm buzilgan bo'lsa, chiqqan sondan 100, 200 balki 300 kaloriya tushib ketgan bo'lishi mumkin. Mana qarang, yana bir marta tushuntiraman. Manda aslida boshqarilmaydigan energiya sarfi 1717 bo'lishi kerak. Lekin mana organizmimda metabolizm, ya'ni moddalar almashinuv jarayoni buzilgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 1500 yoki 1400 ga tushib ketgan bo'lishi mumkin. Lekin bu son qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi.
Chunki bu hech nima qilmaganimizda sarflanadigan energiya. Shuning uchun inson har doim metabolizmini yaxshilashga harakat qilish kerak. Xo'p, qarang, boshqarilmaydigan energiya sarfi menda 1700, to'g'rimi? Agar men bu ko'rsatkichni 2000 kaloriyaga olib chiqsam, ya'ni bir kunda organizmim shunchaki 2000 kaloriya yoqadigan bo'lsa, men o'zimga yoqadigan ovqatlarni yanada ko'proq miqdorda yeyishim va xavotir olmasam ham bo'ladi, chunki metabolizmim yaxshi ishlagani tufayli u energiyalar sarflanib ketadi. Moddalar almashinuvini yaxshilash uchun bo'lsa, odam bir kunda kamida 2-2.5 litr suv ichishi, ovqatlanish rejimiga rioya qilishi, kamida 7 soat uxlashi, shakar va tuz iste'molini kamaytirishi, zararli odatlardan voz kechishi, ya'ni ichish va chekishdan va albatta doimiy sport bilan shug'ullanish kerak. Okay, menda boshqarilmaydigan energiya sarfi 1717.5ligini bilib oldik. Ana endi uni umumiy boshqariladigan energiya bilan birga hisoblash uchun bizda maxsus koeffitsentlar bor. Agar siz kam harakat bo'lib, asosan o'tirib ishlasangiz, formulada chiqqan sonni 1.2 ga ko'paytirasiz. Agar yengil yuklama bilan ishlasangiz, 1.3 ga. Agar ishdan tashqari jismoniy mashqlar bilan shug'ullansangiz, 1.6 ga. Agar har kuni intensiv mashqlar bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, 1.7 ga. Agar og'ir mehnat qilib, bir kunda 2 marta jismoniy mashq qilsangiz, 1.9 ga ko'paytirasiz. Men misol uchun bir haftada 2 yoki 3 marta zalga chiqaman. Zalga chiqqan kunlarim boshqarilmaydigan energiya sarfimni 1.6 ga ko'paytiraman. Kuni bo'yi ofisda kompyuter oldida o'tirgan kunlarim bo'lsa 1.2 ga va ofisda o'tirishimdan tashqari ko'chada piyoda yurgan kunlarim 1.3 yoki 1.4 ga yurgan masofamga qarab. Endi qarang, ofisda o'tirib ishlagan kunlarim 1717 ni 1.2 ga ko'paytiraman. 2061 kaloriya, ya'ni men kaloriya defitsitini hosil qilib, ozishim uchun 1500 kaloriyali ovqat yeyishim kerak. Shunda 500 kaloriyani organizmim yog'larimdan oladi. Endi tasavvur qiling. Men zalga chiqqan kunim 1717 ni 1.6 ga ko'paytiraman. O'shanda menda 2800 kaloriya bo'ladi, ya'ni bir kunda 2800 kaloriya yoqaman. Shunda men kaloriya defitsiti hosil qilgan taqdirimda ham bemalol bir kunda 2300 kaloriya iste'mol qila olaman. Ya'ni farqni ko'ryapsizmi kattaligini? Zalga chiqqan kuningiz siz yaxshiroq taomni o'zingizga pozvolat qila olasiz. Ruscha aytganda. Juda ham oddiy qoida. Ozmoqchi bo'lsangiz, sarflayotgan energiyangiz yeyotganingizdan ko'ra ko'proq bo'lishi kerak. Vazningizni ushlab turmoqchi bo'lsangiz, sarflayotgan va yeyotgan kaloriyangiz teng bo'lishi kerak va aksincha massa yig'moqchi bo'lsangiz, sarflayotgan energiyangiz yeyotganingizdan ko'ra kamroq bo'lishi kerak. Xuddi shunaqa ko'rinishda bir kunda qancha energiya sarflayotganingizni bemalol hisoblayversangiz bo'ladi. Energiya sarfini o'rganib oldik. Endi qabul qilinayotgan energiyani qanaqa hisoblaymiz? Keling, kaloriyalarni turli xil taomlar misolida ko'rib chiqamiz. Misol uchun mana bu 200 kaloriyaga teng bodring juda ham ko'p, to'g'rimi? Lekin agar biz xuddi shuncha kaloriya pishloq oladigan bo'lsak, u bor yo'g'i mana shunchagina bo'ladi. E'tibor bering, kaloriya bir xil, lekin hajm o'rtasidagi farq yer bilan osmonda. Yoki mana bitta kichkina stakancha ham chiqmaydigan aroq xuddi shuncha kaloriya beradi. Bekorga alkogolga rujuq qo'ygan insonlar semirib ketishmaydi, chunki alkogol ichimliklar juda ham kaloriyali hisoblanadi. Ana endi eng qo'rqinchlisi, mana bu bor yo'g'i 32 gram mayonez, lekin aynan xuddi shuncha mayonez bemalol sizga 200 kaloriya energiya bera oladi, chunki u asosan yog'lardan iborat. Uni tarkibida yog' shunchalik ko'pki, menga qolganda uni oq yog' degan bo'lardim. O'zi kaloriya hisoblayotganda eng asosiy qoidani bilib olsak bo'ldi. 1 gram uglevod 4 kaloriya, 1 gram yog' 9 kaloriya va 1 gram oqsil 4 kaloriya energiya beradi. Turli xil mahsulot va taomlarni kaloriyasini hisoblayotganingizda mana shu ma'lumot sizga qo'l keladi. Ana endi nonushtani hisoblab ko'ramiz. Mana 100 kaloriyadan bo'lgan nonushta uchun iste'mol qilinadigan 5 xil mahsulot. 1.5 ta qaynatilgan tuxum, 25 gram yopgan non, 14 gram sariyog', 39 gram doktorskaya kolbasa va 25 gram shakar. Agar bitta nonushtada bu mahsulotlarni hammasini aynan shuncha miqdorda iste'mol qilsangiz, siz 500 kaloriyali nonushta qilgan bo'lasiz. Yoki shu nonushtangizni ikkitagina Snickers bo'lagi egallashi mumkin, chunki uni ham ozuqa qiymati 500 kaloriyaga teng. O'zi aynan mana shunaqa shirinli, fast food va gazli shirin ichimliklar kaloriyalarni koni hisoblanadi. Tasavvur qilinglik, siz bir kunda 2000 kaloriya iste'mol qilishingiz mumkin. Agar shu 2000 kaloriyangiz faqatgina fast food va shirinliklardan iborat bo'lganda, sizning ratsioningiz qanaqa bo'lardi?
2000 kaloriya bu 4,5 korobka kartoshka fri degani. Tushunyapsizmi? Siz kun davomida 4,5 korobka fridan boshqa hech nima yemaysiz. Yoki mana, to'rt xil pishloqli katta pitsani 6,5 bo'lagi ham xuddi shuncha energiya beradi. Agar kuni bo'yi lavash yeydigan bo'lsangiz, 2000 kaloriyani yig'ish uchun bor yo'g'i 2,5 tesangiz kifoya. Shirinlikni tanlasangiz, Medavikdan 420 g yoki shokoladli katta kruasandan 3,5 deyishingiz kunli kaloriyangizni bemalol to'ldirib qo'yadi. Solishtirish uchun 2000 kaloriya bu 20 bitta olma, 80 ta qizil sabzi yoki 13 kilo bodring degani. Lekin kaloriyasi kam degani har doim ham foydaliroq degani emas. Misol uchun mana shuncha kola va shuncha sut 2 kilovi ham 200 kaloriyadan. To'g'ri, bu misolda sut kolaga nisbatan kaloriyaliroq, lekin uni tarkibida inson organizmi uchun kerak bo'ladigan juda ko'p ozuqa moddalari va foydali yog'lar bor. Kolada bo'lsa asosan shakar va kimyoviy moddalar. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, har doim mahsulotlarning kaloriyasiga emas, balki ularning sifati va organizm uchun qanchalik foydalilikka e'tibor qaratishimiz kerak. Oddiy misol, avtomobilingizga sifatsiz benzin quyib yursangiz, u sekin-asta ishdan chiqishni boshlaydi, lekin toza, sifatli va standart atlaga javob beradigan benzin bilan u sizga ancha vaqt xizmat qilib bera oladi. Odam organizmi ham xuddi shunaqa. Unga iloji boricha sifatli kaloriyalarni berish kerak. Bu bilan fast food, yog'li ovqatlar va shakarli mahsulotlardan butunlay voz kechish kerak demoqchi emasman. To'g'ri, hozir qaysidir dietologlarni jahlini chiqarishim mumkin, chunki mana aytishadi, shakar ommaviy narkotik, u juda ham ko'p xavfli kasalliklarga sababchi bo'ladi. To'g'ri, men bu fikrlarni hammasiga 100% qo'shilaman. Lekin O'zbekistonda yashab turib, shakarli mahsulot va yog'li taomlardan butunlay voz kechish imkonsiz deb hisoblayman. Chunki hayot tarzimiz, taomlarimiz va urf-odatlarimiz bu narsaga yo'l qo'ymaydi. Bu mana juda ham shaxsiy subyektiv fikrim. Aynan shu sababli kaloriya hisoblashni o'rganish, ratsionimizda sifatli mahsulotlarni ko'paytirib, me'yorda ovqatlanish eng optimal yechim bo'la oladi. Shakarni ham, tuzni ham, hamma narsani me'yorda yeyishni o'rganmasak, yuqorida aytilgan muammolarga hech qachon duch kelmaymiz. Misol uchun shakarning kunlik normasi 30 gram, bu taxminan 6 choy qoshiq degani va tuzniki 6 gram hisoblanadi. Mana shu normani bilgan holda iste'mol qilsak bo'ladi. Keling, endi bugungi ko'rsatuvimizdagi eng asosiy xulosa va tezislarni yana bir marta qaytarib o'tamiz. Birinchisi, inson bir yilda bir yoki ikki marta analiz topshirib, sog'lig'ini nazorat qilib turishi zarur. Bunda mutaxassis ko'magidan foydalanish kerak. Ikkinchisi, ma'lum interval bilan dieta qilish juda ham foydali. Shuning uchun har yarim yil yoki bir yilda bir oy dieta qilib turish kerak. Uchinchisi, energiya sarfini va kaloriyalarni hisoblashni o'rganib olish kerak. Boshda bu qiyin tuyulishi mumkin, to'g'ri, lekin bir marta o'rganib olganingizdan keyin bundan oson narsa sizga bo'lmay qoladi. Hattoki shunchaki ko'z bilan qarab chamalab bemalol kaloriyalarni hisoblaydigan bo'lib ketasiz. To'rtinchisi, me'yorda ovqatlanishni hayot tarzingizga aylantiring. Energiya sarfi va kaloriyalarni hisoblashni o'rganib olganingizdan keyin bu narsa sizda qiyinchilik tug'dirmaydi. Beshinchisi, uglevod yog' va oqsillarni kunlik ratsioningizda to'g'ri taqsimlashni o'rganing. Kunni birinchi yarmida uglevod va yog'larga boy, ikkinchi yarmida, ya'ni kechki ovqatga oqsillarga boy taomlarni iste'mol qiling. Oltinchisi, albatta oltin qoidani esingizdan chiqarmang. Ozmoqchi bo'lsangiz, sarflayotgan energiyangiz yeyotganingizdan ko'ra ko'proq bo'lishi kerak. Vazningizni ushlab turmoqchi bo'lsangiz, 2 kilo teng bo'lishi kerak va aksincha massa yig'moqchi bo'lsangiz, sarflayotgan energiyangiz yeyotganingizga nisbatan kamroq bo'lishi kerak. 7-chisi, sifatli va sifatsiz kaloriyalarni farqlashni o'rganing va kunlik ratsioningizda iloji boricha sifatli mahsulotlarni iste'mol qilishga harakat qiling. Qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, organizmingizga sifatli ovqatlarni ravo ko'ring. 8-chisi, iltimos, tez va oson yo'llarni qidirmang. Bir oyda 10 kilo emas, bir yilda tashlang shu 10 kiloni, lekin shunaqa tashlangki, to'g'ri ovqatlanish hayot tarzingizga aylangani uchun tashlang. Shunaqa tashlangki, u kilolar sizga osonlikcha qaytib kelmasin. Va 9-chisi, hayotingizda jismoniy harakatni ko'paytiring. Har bir insonning hayotida jismoniy harakat u yoki bu ko'rinishda bo'lishi shart. Bu piyoda yurish bo'ladimi, yugurish bo'ladimi, qanaqadir sport turi bo'ladimi yoki do'stlar bilan bir haftada 2-3 marta futbol o'ynash bo'ladimi, farqi yo'q. Eng asosiysi bu narsa doimiy bo'lishi kerak. Bilasizmi? Bitta gap bor. Disiplina sizni motivatsiya yetkaza olmaydigan joyga boradi. Misol uchun siz semirib ketdingiz va ozishga qaror qilib, ertalab yugurishni boshladingiz. Siz bir kun yugurasiz, 3 kun yugurasiz, 5 kun yugurasiz, boringki bir oy yugurasiz. Lekin bir oydan keyin sizning motivatsiyangiz tugaydi. Agar o'shanda sizda disiplina bo'lmasa,
siz yugurish yoki zalga chiqishi shunchaki tashab qo'yasiz. Lekin disiplina bilan siz istalgan maqsadingizga erishishingiz mumkin. Bugun ko'rsatuvimiz foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing. Bu ko'rsatuvda biz eng asosiy ma'lumotlarni berib ketishga harakat qildik. Qolganini o'zingiz sekin-sekin o'rganasiz degan umiddaman. Ko'rsatuvdagi asosiy foydali ma'lumotlarni onlik ozish kursidan oldim va bu kursni sizlarga ham tavsiya qilaman. Juda ham foydali kurs. Qiziqqanlar uchun havolani video ostida qoldiramiz. Har doimgidek, fikrlar subyektiv. Xulosa har kim o'zida. Meni dushmanim o'zimman o'zim aldaydigan, sabab top beradigan, boshqalar aybdor deydigan, aybdorimni ko'rsatmay boshqalarni yomonlaydigan, meni dushmanim o'zim ichimda ekan. Subyektivchilar, mehnatimizni qo'llab-quvvatlashi bir nechta usuli bor. Bular albatta videoga like bosish, izoh yozish, videoni yaqinlarga post qilish, lekin ijodimizni qo'llab-quvvatlashi eng zo'r usuli quyidagi havola orqali o'tib, tirikchilik botdan mana shunaqa chiroyli futbolkalarimizni xarid qilish. Rahmat.